Assalomu alaykum hammaga, Special Money kanaliga xush kelibsizlar, jigarlar. Sizlar bilan yana internetda pul ishlashni davom ettiramiz. Videomizni boshlashimizdan oldin, o'rtoqlar, biz mana bu videomizni g'olibini aniqlab olishimiz kerak. Bilasizlar, o'rtoqlar, biz har kuni har bitta videomizda konkurs o'tkazamiz. Konkurs shartlari mana shu: Special Money YouTube kanaliga obuna bo'lishingiz kerak va Telegram kanaliga obuna bo'lishingiz kerak bo'ladi. Telegram kanal ссылка si video описание sida va закрепленный kommentariyada bo'ladi. Xo'p, har kuni yangi chiqayotgan videoga like, komment yozib qoldirsangiz, biz aynan, o'rtoqlar, kommentariy orqali g'olibimizni aniqlaymiz. Men hozir mana bu videoni ссылка sini сохранить qilib olaman. Xo'p, random saytiga o'tamiz. Mana bu yerga videoni linkini joylashtiramiz. Bu yerdan davom etish. Bu yerdan winner ustiga bosib qoldiramiz. G'olib, o'rtoqlar, mana shu obunachimiz g'olib bo'ldi. Agarda shu obunachimiz bizni ko'rayotgan bo'lsa, bizga Telegram orqali aloqaga chiqishini so'raymiz. O'z pul Payeer hamyonlariga tashlab beramiz. Xo'p, jigarlarim, kanallarimizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, unda videomizni boshladik. Xo'p, jigarlar, sizlar bilan bugungi videomizda aynan mana shu saytda pul ishlab borishga harakat qilamiz, o'rtoqlar. Videoni oxirigacha diqqat bilan ko'rsanglar, bu saytda sizlarga qanday qilib pul ishlashni to'liq, o'rtoqlar, qo'limdan kelgancha tushuntirib berishga harakat qilaman. Saytda pul ishlashimizdan oldin saytda birinchi navbatda ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak. Uning uchun, o'rtoqlar, saytga kirasizlar. Sayt ссылка si Telegram kanalimda bo'ladi. Xo'p, mana bu yerga username, ya'ni nick yozib qoldirasizlar. Bu yerga telefon nomer, mana bu yerga parol takrorlaysiz va mana bu yerdagi sign up degan tugmani ustiga bossanglar, oddiygina ro'yxatdan o'tib olasizlar. Man ro'yxatdan o'tib olganman, o'zimni akkauntimga kirib olaman. Man o'zimni akkauntimga kirib oldim. Xo'p, o'rtoqlar, saytda biz qanday qilib pul ishlab borishimiz mumkin? Xo'p, o'rtoqlar, avvalambor sayt haqida to'liqroq ma'lumotlarni hammasini man Special Money Telegram kanalimizga yuklab boraman. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Telegram kanal ссылка si video описание sida va закрепленный kommentariyada bo'ladi. Xo'p, saytga kirasizlar, sayt ko'rinishi xuddi shu ko'rinishga ega. Mana bu yerda, o'rtoqlar, 5 ta bo'limi mavjud. Birinchi bo'lim home bo'limi, bu saytning главный oynasi hisoblanadi, o'rtoqlar. Bu yerda market bo'limi bor, ustiga bossanglar, tag, o'rtoqlar, bu yerda nima deydi, trading qilib ham pul ishlab borsanglar bo'ladi. Futures, spot bo'limlari bor, o'rtoqlar. Bu yerda trade bo'limi mavjud, ustiga bossanglar, bu yerda, o'rtoqlar, сделка larni ochasizlar, ya'ni long, short, shunaqa qilib bu yerda сделка larni ochib borsanglar bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, menda hozir активный сделка yo'q, shuning uchun mana bu yerda no record bo'lib turibdi. Xo'p, bu yerda, o'rtoqlar, chat bor, ya'ni saytning o'zini chati mavjud, bemalol gaplashsanglar bo'ladi. Bu yerda me bo'limini ustiga bosib qoldirasizlar. Mana shu bo'lim orqali, o'rtoqlar, biza mana shu saytdagi akkauntimizni to'liq boshqarsak bo'ladi. Ya'ni hamma narsa mana shu me bo'limi bilan home bo'limida joylashgan. Xo'p, bu yerda, o'rtoqlar, bizada balans bo'limi mavjud. Bu yerda bu bo'lim, bu yerda реферальный, ya'ni партнерский программа bo'limi mavjud. Bu yerda va boshqa bo'limlar mavjud, o'rtoqlar. Settingni bilasizlar, servisni bilasizlar, o'rtoqlar, language bu til. Bu yerda bonus olsanglar bo'ladi. Bu yerda referal tarqatib ham bemalol pul ishlab borsanglar bo'ladi. Xo'p, bu, o'rtoqlar, kirdi chiqdi, ya'ni istorlarni ko'rib borsanglar bo'ladi. Balans bo'limini bossanglar, bu yerda, o'rtoqlar, o'zlaringning balanslaringni ko'rib borsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Endi, o'rtoqlar, yana home bo'limiga qaytamiz, o'rtoqlar. Bu yerda endi mana bu bo'limlarni ko'rib chiqamiz. Bu yerda, o'rtoqlar, buni nimaligini bilmayman. Xo'p, pul kiritish, pul chiqarish, bonus olish, реферальный программа, game, help va servis bo'limlari joylashgan bu yerda ham. Xo'p, mana bu game bo'limini ustiga bosib qoldirasizlar. Saytda, o'rtoqlar, biza mana bu o'yinlarni o'ynab ham bemalol pul ishlab borsanglar bo'ladi. Bu yerda 10 tadan ko'p o'yini bor. Manga eng yoqadigani, o'rtoqlar, red green o'yini yoqadi. Mana shuni ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, bu yerda, o'rtoqlar, biza nima qilishimiz kerak? Bu yerda, o'rtoqlar, biza mana bu ranglarga pul kiritishimiz kerak bo'ladi. Hozirda, o'rtoqlar, oxirgi marta ikki qizil toshga tushibdi. Ko'ramiz, o'rtoqlar, mana ikki qizil toshchi. Xo'p, bizani hozir balansimizda pulimiz bor, o'rtoqlar, kelinglar, bunga 1 dollar kiritamiz, o'rtoqlar. Bu yerda redni tanlaymiz yana. Bu yerda confirmni bosib, yana confirmni bosib qoldiramiz. Bo'ldi, o'rtoqlar. Bizani pulimiz redga tushdi. Endi kutamiz, o'rtoqlar, qaranglar. Bu yerda 9, 8, 7, hozir shu 0 bo'lgandan keyin mana bu toshcha yana qizil bo'ladigan bo'lsa, biza yutgan hisoblanamiz, o'rtoqlar. Ozroq kutamiz. Так. Mana, o'rtoqlar, уже mana qizilda to'xtadi. Endi, o'rtoqlar, biza yutdik. Endi Bu bo'limdan bir marta chiqamiz. Yana bir marta chiqamiz, o'rtoqlar. Endi Me bo'limiga o'tib, bu yerdan история ni ko'rib boramiz, o'rtoqlar. Mana game 1 dollar pul kiritgandik va bizani yutug'imiz 1 dollar 95 sentni tashkil qildi. Ya'ni 95 sent bitta o'yindan yutib oldik. Xuddi shunaqa qilib, o'rtoqlar, o'yin o'ynab ham bemalol pul ishlab borsanglar bo'ladi. Bu yerda, o'rtoqlar, 30 soniyaligi mavjud. Bu yerda 1 minutligi va boshqa o'yinlar ham mavjud, o'rtoqlar. Xo'p, aytganimdek, o'rtoqlar, bu sayt haqida to'liqroq ma'lumotlarni hammasini man Special Money Telegram kanalimga yuklab boraman. Bemalol o'tib ko'rib olishlaring mumkin bo'ladi. Xo'p, bu yerdan bir marta chiqamiz. Endi, o'rtoqlar, biza qanday qilib saytga pul kiritishimiz mumkin? Pul kiritishimiz uchun mana bu yerdagi depozit bo'limi ustiga bosib qoldirasizlar. Sizlar, o'rtoqlar, faqatgina TRC20 USDTdan pul kiritsanglar bo'ladi. Mana buni ustiga bir marta bosasizlar. Xo'p, xohlasanglar, mana buni skaner qilib tashlanglar, xohlasanglar, o'rtoqlar, mana bu adresga pul tashlanglar, o'rtoqlar, farqi yo'q, ikkalasi ham bitta narsa. Sizlar, o'rtoqlar, Binance, Bitget, Payeer, xohlagan hamyonlardan bemalol bu saytga pul kiritsanglar bo'ladi. Faqatgina TRC20 yo'nalishi bo'lsa bo'ldi. Xo'p, endi, o'rtoqlar, qanday qilib pul chiqarib olishimiz mumkin? Pul chiqarib olishimiz uchun bu yerdan Withdraw bo'limi ustiga bosib qoldirasizlar. Pul chiqarishda ham, o'rtoqlar, минималка 10 dollar. Bunda ham, o'rtoqlar, faqatgina TRC20 USD ga pullarimizni chiqarib olsak bo'ladi. Ustiga bir marta bosasizlar. Xo'p, o'rtoqlar, birinchi navbatda saytga o'zingizni hamyoningizni ulashingiz kerak. Mana bu Withdraw address TRC20, mana bu chiziqchani ustiga bir marta bosib qoldiramiz. Bizada hech qanaqa hamyon ulanmagan. Bu yerda plyuschani ustiga bosib qoldiramiz. Mana bu yerga, o'rtoqlar, Withdraw address, ya'ni TRC20 adresingizni kiritasiz. Bu yerdan Fund Reward degan joyiga nima kiritasiz, o'rtoqlar? Bu yerga birinchi Withdraw degan bo'limni ustiga bosganingizdan sizdan maxfiy parol so'raydi. O'sha parolni kiritib ketishlaring kerak. U parol, o'rtoqlar, pul chiqarayotgan paytda, pul kiritayotgan paytda sizlarga kerak bo'lishi mumkin. Основной pul chiqarayotgan paytda kerak bo'ladi. O'sha parolni, o'rtoqlar, mana shu yerga kiritishimiz kerak bo'ladi. Agarda, o'rtoqlar, tushunmaganlar bo'lsa, bizani Special Money Telegram kanalimizga o'tib olsanglar, to'liq qisqa-qisqa videolarni yuklab qo'yaman. Bemalol o'tib ko'rib olishlaring mumkin bo'ladi. Xo'p, bu yerdan Confirm degan tugmani ustiga bossanglar, ulab qo'yadi. Xo'p, endi, o'rtoqlar, yana Withdrawni bosamiz. Mana bu yerga, o'rtoqlar, qancha chiqarib olmoqchi bo'lgan summangizni yozasiz. Fund Reward degan joyiga aytganimdek maxfiy parolni kiritib ketasiz, o'rtoqlar. Va sizlardan 0.5 USDT komissiya olib qoladi, o'rtoqlar, pul chiqarayotgan paytda. Xuddi shunaqa qilib, o'rtoqlar, pullaringni chiqarib olsanglar bo'ladi. Bu yerda, o'rtoqlar, Invite ustiga bosib qoldirasizlar, ya'ni aytganimdek saytga o'zingizni do'stlaringizni ham taklif qilib bemalol saytda pul ishlab borsanglar bo'ladi. Так. Bo'ldi, o'rtoqlar, manimcha hamma bo'limni to'liq tushuntirdim degan umiddaman. Pul kiritish, pul chiqarish, qanday qilib pul ishlash, hammasi tushunarli bo'lsa, o'rtoqlar, sayt ссылка si Telegram kanalimda bo'ladi.